Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar, do'stlar, siz har doimgidek YouTube'dagi yana Sardorbek o'z kanalini tomosha qilmoqdasiz. Hurmatli obunachilar, do'stlar, bugun 17-chi qism bo'ladi. Traktor narxlaridan ko'plar so'rab podjashga qildi. 16-ta qismda bizni qo'llab-quvvatlagan hamma obunachilarga alohida rahmatni aytaman va birinchi sotiladigan hozir traktordan boshlaymiz videoni. Albatta videomiz yoqadi. Kanalda mehmonlar obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Bir donagina like'ni biz uchun ayamang. Qani boshladik, do'stlar. Do'stlar, bitta like bosib, bitta chiroyli kommentariyani yozib, videoni boshlagan har bir kanalimiz a'zosiga alohida rahmat. Bizni har videoda qo'llab-quvvatlayotgan obunachilarga ham alohida rahmat. Birinchi sotiladigan TTZ 80 yil 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Hozirda Samarqand viloyatida ekan ushbu traktor. Holati sostenasiga ko'rib o'zingiz bemalol bahosini berishingiz mumkin. Holati yaxshi. Bolalarni ham holati yaxshi. Motor korobkalari yaxshi holatda. Ortiqcha pul rasxodi yo'q deyilgan. Xo'p, endi buni komplektida ham bir ikkita narsalari bor. Endi buni hammasini egalaridan o'zingiz kelishib olaverasizlar. Nimalar qo'shib berishi, mana ko'rsatgan o'sha ko'rishingiz mumkin rasmlardan. Narxi 80 million so'm deb aytilmoqda. Komplektda buni chizil, o'sha bir yana bir ikkita qo'shimcha jihozlari ham bor, puliga ham bor. 80 million so'm narxi, narxini kelishtirib olaverasizlar. Marhamat do'stlar, komplekt so'raganlar uchun tilichkalari bilan hammasi bor. Marhamat. Navbatdagi traktorimiz T28, yili 1975-yilda chiqqan ekan ushbu traktor. Holatiga ko'rib bahosini berishingiz mumkin. Hozirda Navoiy viloyatida ushbu traktor o'zingiz ko'rib bemalol bahosini berishingiz mumkin. Xo'p, sostenasi yaxshi, motor korobkalari yaxshi, yurib turibdi, bolalarni ham holati yaxshi. Olib faqat ishlatish kerak ekan. Do'stlar, o'zingiz ko'rib bahosini beraverasizlar. Narxi 15 million so'm kam bor deb aytilmoqda. Real yonadiganlar bo'lsa, narxlar yana kelishtirib beriladi. Do'stlar, marhamat, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib savdolashib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Marhamat. Davom etamiz do'stlar. Navbatdagi traktorimiz, xo'p, MTZ TTZ 80 deyilgan. Buni ma'lumotini to'g'riroq yaxshi tushunmadim. Endi bu traktorning to'liq markasini kommentariyada bilganlar yozib qoldirishingiz mumkin. Yili 1995-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozirda Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida ushbu traktor. Xo'p, pul zarurligi uchun sotilmoqda. Sirochni sotiladi, narxi kelishtirib beriladi. Hamma joy o'rtacha holatda, ko'rib bahosini berasizlar o'zlaring ham. 32 million so'm deb aytilmoqda. Yana narxlarni kelishtirib beriladi. Faqat realni oladiganlar qo'ng'iroq qilinish iltimos qilinibdi. Quruqdan quruq akamizni qo'ng'iroq qilib bezovta qilmang do'stlar. Marhamat, qiziqadiganlar uchun ekranda mana chap tomonizda egalarining telefon raqami, aloqaga chiqib savdolashib ko'rishingiz mumkin. Navbatdagi ajoyib texnikamiz XTZ T150 markali texnika, o'zingiz ko'rib bahosini berasizlar. Yili 1988-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozirda ushbu texnika Angor tumanida sirochni sotiladi. Holati sostenasi ko'rib turibsiz, bolalarning holati yaxshi, hamma joyi ishlab turibdi. Pul rasxodlari yo'q, olib faqat ishlatish kerak ekan. Narxi ikkalar tomonidan 100 million so'm, yana narxlardan kelishtirib beriladi. Kam bor deb aytilmoqda 100 milliondan. Faqat realni oladigan xaridorlar kerak. Do'stlar, qiziqadiganlar bo'lsa, ekraningizda egalarining telefon raqami aloqaga chiqib savdolashib ko'rishingiz mumkin. Marhamat. Davom etamiz do'stlar. Press podborchik so'raganlar uchun holatiga ko'rib bahosini berasizlar. Yili 2019-yilda ishlab chiqarilgan press podborchik hozirda Bulung'ur tumanida ekan. Ishlab turibdi. Umuman bir aybi yo'q desa ham bo'ladi. Hamma joy ishlaydi. O'lib faqat buni ishlatish kerak. Holatiga o'zingiz ko'rib bemalol bahosini berishingiz mumkin. Holat juda ham yaxshi. Narxi 130 million so'm deb aytilmoqda egalar tomonidan. Albatta narxlar yana kelishtirib beriladi. Marhamat, realni oladiganlar bo'lsa, ekranda egalarining telefon raqami aloqaga chiqib savdolashib narxini kelishtirib olishingiz mumkin. Marhamat. Do'stlar, o'tgan videomizning kommentariyasida xuddi mana shunday nima deydi, dizel so'raganlar bo'ldi. Shuning uchun mana DT75 brezillik markali dizel, yili 2008-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu dizelni. Holatiga ko'rib o'zingiz bahosini berasizlar. Ajoyib, bu ham traktor desa ham bo'ladi. Sostenasi holati yaxshi, pluglari bilan birgalikda komplekt sotiladi. Xo'p, narxi 40 million so'm deb aytilmoqda. Narxlarini kelishtirib olishingiz mumkin. Ekranda egalar nomeri do'stlar, bemalol narxlarni kelishtirib olishingiz mumkin. Marhamat.
Patagi traktorimiz MTZ 1986-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Ushbu MTZni holatiga sostenasi ko'rib bahosini berishingiz mumkin. Xo'p, hozirda Kattaqo'rg'on tumanida traktorning sostena holati yaxshi, o'zingiz ko'rib bahosini berishingiz mumkin. Xo'p, o'zing motor korobkalarida umuman xarajati yo'q. Ortiqcha pul rasodi yo'q deyilgan, ular faqat ishlatasiz. Balonlarni bitta orqa tomonda bo'ladi, yangi qo'yilgan. Endi ikkita orqa katta balon ham yaxshi holatda desa ham bo'ladi. Marhamat, narxi 60 million so'm deyilmoqda. Albatta, yana kam bor kelishtirib beriladi. Realni oladiganlar bo'lsa, marhamat, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing, savdolashib ko'ring. Marhamat. Tamam do'stlar, navbatdagi ajoyib texnika, o'sha suv tashiydigan nima desa bo'ladi, vodovozmi shunaqa. O'sha traktorga ulaysiz, suv tashiyorasiz. Xo'p, ishga tayyor 5 tonnalik bochka deyilibdi. 1999-yilda yasalgan. Hozirda Samarqand viloyatida ko'rib bahosini berishingiz mumkin. Holati sostenasi yaxshi, srochno sotiladi, narxlari kelishtirib beriladi. Endi egasi hozir narxini aytmagan. O'sha real oladiganlar bo'lsa, narxini hamma qatori kelishtirib sotiladi. Qimmat, arzon unaqasi bo'lmaydi. El qatori sotamiz degan, narxini kelishamiz deb yozilgan. Ekranda mana egalarining telefon raqami, aloqaga chiqib savdolashib ko'ring. Marhamat do'stlar. T28 komplekt tirkamalar bilan birgalikda so'raganlar uchun marhamat do'stlar. Xo'p, 1991-yilda ishlab chiqarilgan T28 hozirda Qarshi shahrida ekan. Traktorning holati sostenasi yaxshi, hamma joyi zo'r, balonlari holati yaxshi, motor korobkalarida xarajati yo'q deyilgan, tirkamasi, srichkasi ham bor. Ikkalasi komplekt sotiladi. Ko'plar shuni komplekt so'radi. Albatta, bitta like'ni ayamang. Mana shuncha qidirib topdik. Narxi 25 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, narxlarda yana kelishtirib beriladi. Faqat realni oladiganlar kerak. Marhamat do'stlar, ekranda egalarining nomeri aloqaga chiqib savdolashib ko'rishingiz mumkin. Marhamat. Davom etamiz do'stlar, yana bitta T28 1992-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu T28 hozirda Norin tumanida. Xo'p, sostenasi yaxshi holatda, balonlarning ham holati yaxshi, olib faqat ishlatish kerak. Ortiqcha pul rasodlari yo'q deyilgan, motor korobkalarining holati yaxshi, o'zingiz ko'rib traktorga bahosini beraverasizlar. Buni komplektida ham nimadir borligi, xo'p, yozilgan yo'q, yozilmagan. Endi 31 million so'm deb aytilmoqda ushbu traktor, yana kelishtirib beriladi. Marhamat, qiziqadiganlar uchun ekranda telefon raqamlari, aloqaga chiqib savdolashib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Marhamat.